Которые помогут вам с выбором и ответят на все ваши вопросы. Oylikgacha hali ancha bor, bilasan a? Bilaman, dadasi. Kamroq narsa olgin, xo'p? Xo'p bo'ladi. Aura oilaviy do'kon qo'shig'imada, Ko'chalar shovqinli, shahar shoshiladi. Ammo bir joy bor, qalb so'zlaydi. Shunchaki do'kon emas, shunchaki oston emas. Aura deyiladi bizning oilaviy rolimiz. Bu erda shinamlik va mehr har burchakda. Har bir xaridor katta doiraning bir qismi. Aura, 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 bizning oilaviy panohimiz. Bu yerda har bir mahsulot Man senga aytgandim-ku, shuncha kiyim oldingmi? Aksiya ekan, dadasi. Aksiya? Ha, to'g'ri eshitdingiz. Bizda 20-iyundan 23-iyungacha super mega aksiyamiz bo'lib o'tadi. Женский отдел imizda kilotlarimiz va futbolkalarimiz 19 900 so'mdan 39 900 so'mgacha. Детский отдел imizda 10 ming so'mdan 25 ming so'mgacha. Мужской отдел imizda oyoq kiyimlar va рубашка larimiz 29 900 so'mdan. Marhamat, 14 ta kiyim sizdan 300 ming so'm bo'ldi. 14 ta narsa 300 ming bo'ldi ya. Zo'r, a? Gap bo'lishi mumkin emas. Eh, yaxshiyam Aura bor ekan a? Aksiyasi meni qutqarib qoldi. To'g'ri, butun oila bilan kiyindik. Gapirma. Sizlarchi, super mega aksiyaga kelasizlarmi? Bizning oilaviy panohimiz.